Assalomu alaykum va rahmatulloh. Так, Mirzo Ulug'bek rayon, Bo'zbozor tarafda Sayram Murod Building domi. Yangi ЖК ekan. Otini to'g'risini aytsam, bilmadim. Regin nima, Reginum Plaza ekan oti. Shu yerda uchta kvartira olganmiz. Bitta 5 xonali, ikkita 2 xonalidan. Xudo xohlasa, mana shu yerda konditsionerga haligi qilib beraman. Dard turib bizaniki mana. Mana ikkinchi etajdan, xudo xohlasa, bitta 5 xonaligimiz bor. Tog'a! Va tog'a! Mana tog'amiz Abdurni boshlab yuborganlar ertalabda. Xudo xohlasa, kimga shunaqa sifatli, hamyonbop emas, lekin sifatli ish kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar.